Mustaqil paxta kooperativlari yangi O'zbekistonning yetim bolasi. O'zbekistonda paxta sohasini xususiylashtirish boshlanganidan beri butun mamlakat bo'ylab fermerlar yerlarining noqonuniy olib qo'yilishi va paxta klasterlari bilan tuzilgan muammoli shartnomalar yuzasidan ko'plab noroziliklar bildirilgan. Bo'sh shartnomalar, narx oshirilgan yoqilg'i va o'g'itlar, topshirilgan paxta uchun haq to'lanmaslik, paxta rejasi real bo'lmagan darajada yuqoriligi, reja bajarilmasa yer musodara qilinishiga olib kelishi minglab fermerlarni qarzga botirdi va umidsiz qildi. Bunga javoban qator viloyatlardagi paxtakor fermerlar klasterlar monopoliyasini chetlab o'tish maqsadida kooperativlar tuzishga kirishdi. Bu yil 2022 yil 26 yanvarda paxta yetishtirish va ishlab chiqarish kooperatsiyasi tashkil qilgan edik. 3 fermer ta'sischiligida. Bugungi kunda paxtalarni o'zimiz yetishtirdik. O'z hisobimizdan va yig'ishtirib terib oldik. Bugungi kunda To'rtko'l tumani Agro Gluster MCJ paxta zavodida shartnoma bilan tegirmon usulida qayta ishlash o'tirib, qayta ishlab turibmiz. 2022 yil dekabr oyida Honka Gold Fiber kooperativi qo'shni To'rtko'l tumanidagi paxta tozalash zavodiga ketayotganida mansabdor shaxslar tomonidan noqonuniy olib qo'yilgan 3,5 tonna paxtaning qaytarilishiga erishgan edi. Honka Gold Fiber kooperativi asoschilaridan biri fermer Shokir Xo'janiyozov paxtaning olib qo'yilgani yuzasidan prokuraturaga ariza bilan murojaat qilgan va prokuratura bu ishni ma'muriy sudga oshirgan. 2022 yil 23 dekabrda esa sud qishloq xo'jaligi sohasini nazorat qilish bilan shug'ullanuvchi agroinspeksiyaning paxtani olib qo'ygan mansabdor Iskandarov O'ktamboyga 4 million 500 ming so'm miqdorida jarima soldi. Iskandarov xususiy mulk huquqini buzganlikda aybdor deb topildi. Adolat qaror topgandek bo'ldi va kooperativ o'z faoliyatini davom ettirishi mumkin edi. Biroq fermerlarning g'alaba nashidasini agroinspeksiya tomonidan 2022 yil 6 dekabr kuni Urganch shahridagi xo'jalik sudiga Honka Gold Fiber kooperativini tugatish talabi bilan berilgan da'vo arizasi buzdi. Honka tumanidagi kooperativ 2022 yilning yanvar oyida 3 fermer xo'jaligi tomonidan paxta yetishtirish, dola va kalava ishlab chiqarish maqsadida tashkil qilingan. 2022 yilgi paxta hosili fermerlarning o'z mablag'lari hisobidan to'liq moliyalashtirildi. Endi bu yildagi hosildorliklarni aytadigan bo'lsak, bizlarga hech qayerdan yordam berdirmasdan, yordam bergan xodimlarni ham ishdan olib tashlab, tuman hokimi bizlarni shunday bir chegaralab qo'ydi. Paxtani o'zimiz dim qiyinchilik bilan yetishtirdik, to'g'risi. 3 fermer ham o'z hisobimizdan qiyinchiliklar bilan yetishtirdikdan bugungi kunda olib borib qayta ishladik bir qismini va shuni mahsulotlarni chigit va tolani sotishimizdan kelib chiqqan daromadlarimiz bugungi kunda qarzlarimizdan o'tib o'zimizni qoniqtirdi. Sizami? To'g'rimi? Tanishtirib beringlar endi. Xo'janiyozov Shokir, Xorazm viloyati Honka tumanidanman. Tadbirkorman, fermer xo'jaligim bor. Tadbirkorlik faoliyatlarim keng tarmoqli desak ham bo'ladi. Bog'cha qurilishlari qilib turibman qishloqimizda. Va bu yil 2022 yil 26 yanvarda paxta yetishtirish va ishlab chiqarish kooperatsiyasi tashkil qilgan edik. 3 fermer ta'sischiligida. Bugungi kunda paxtalarni o'zimiz yetishtirdik. O'z hisobimizdan va yig'ishtirib terib oldik. Bugungi kunda To'rtko'l tumani Agro Gluster MCJ paxta zavodida shartnoma bilan tegirmon usulida qayta ishlash o'tirib, qayta ishlab turibmiz. Shu bilan birga bugungi kunda bu kooperatsiya va fermer xo'jaligiga qarshi bo'lib turgan tuman hokimligi, viloyat hokimliklari, agroinspeksiya viloyat bo'limlari, tuman bo'limlarini qarshiliklari ko'p bo'lib turibdi. Bu qarshiliklarni yengib o'tish endi qiyinroq kechib turibdi. To'g'risi bular tadbirkorlikka qarshi fermer xo'jaligimni
tuman hakimliği bilen icra şartnamasını bekar kılış boyunca bir yıldan beri sotlaşamız. Birinci merte sessiyaya koyup 6-7 merte sot buldu. Hazır tekrarı kasasiyede tuttu. Keyin kaytadan ikinci merte yine sessiyaya koydu tuman hakimi ve yine sotla bulup bana yine kasasiye cereyanına geldi. Tuman hakimliği iş kılıp bu halete gelişi hem bakçana köp tekşirişle taşıp tüketip kayıtıp alış için köp hareketler kıldı. Lekin indi kanunçılıkta gösterilen kanunlar esasında ve kanunlar sucetleri esasen bu nerselerini köpküne bir vicdanlı rehberler barakken ki toktatıp koydular. Ben hazır bakçamam çala durdu. Buna sebep 21. yılı Allah orum yığım terimi peytinde Rece'den taşkarı 40 tonla galla soradı tuman hakimi. Şimdi ben bakça salıp durma yaşlı şu neselerini. Büyül demin durun ben şu bakçanı işe çürüp vereyim. Keyin hal kılıp yardım beraberimiz. Büyül bana yardım ver durun desem. Yoksa bu bakça senin problemin. Bana bunu kızıkı yok. Sen üzün kılasan, meş kılsan bana sen. Gallanı beresen de şu tartışmalardan keyin bu işlerimiz başlanıp gitti. Sudga taqdim qilingan arizada agroinspeksiya prezidentining 2020-yil mart oyida qabul qilingan qaroriga ko'ra paxta klasterlari tashkil etilgan tumanlarda fermer xo'jaliklari kooperativlari bo'lishi mumkin emasligi haqida da'vo qildi. Shu bois agroinspeksiyaning ta'kidlashicha Xonqa tumanida Xorazm Text paxta klasteri faoliyat yuritayotgani sababli Xonqa Gold Fiber kooperativi tugatilishi kerak. Prezident qarorida klasterlar faoliyat ko'rsatayotgan tumanda kooperativlar faoliyati yo'lga qo'yilmasligi to'g'risida aniq ko'rsatma yo'qligiga qaramay, sud davoni agroinspeksiya foydasiga hal qildi. Xonqa Gold Fiber kooperativini yopishdan manfaatdor yagona tomon agroinspeksiya emas edi. 2022-yilning noyabr oyida Urganch shahridagi xo'jalik sudi Xonqa tumani hokimligining Shokir Xo'janiyozovning 2019-yilda 49 yil muddatga tuzgan yer ijarasi shartnomasini bekor qilish to'g'risidagi da'vosini qanoatlantirdi. Sudning ushbu qarori kooperativni yopish uchun yana bir sabab bo'ldi. Qonunga ko'ra, kooperativ kamida 3 ta a'zoga ega bo'lishi kerak. Shunday qilib, agroinspeksiya 3 ta ta'sischidan birining yer ijarasi bekor qilingani sababli kooperativ tugatilishi kerakligi haqida da'vo qilishi mumkin bo'ldi. O'zbekiston qishloq xo'jaligi bo'yicha mutaxassisning fikricha, yer ijarasini bekor qilish va fermer xo'jaligini tugatish ikki alohida jarayon. Fermer xo'jaligi odatda turli qishloq xo'jaligi faoliyati bilan shug'ullanadi. Yer ijarasi shartnomasi bekor qilinganda fermer xo'jaligining o'zi avtomatik tarzda tugatilmaydi. Fermer xo'jaligimni tuman hokimligi bilan ijara shartnomasini bekor qilish bo'yicha bir yildan beri sotlashamiz. Birinchi marta sessiyaga qo'yib 6-7 marta sot bo'ldi. Hozir takroriy kasatsiyada turibdi. Keyin qaytadan ikkinchi marta yana sessiyaga qo'ydi tuman hokimi va yana sudlar bo'lib mana yana kassatsiya jarayoniga keldi. Agroinspeksiya sudga taqdim qilgan arizada kooperativni yopish uchun yana bir sababni ko'rsatdi. Kooperativ a'zolari bilan tuzilgan paxta yetishtirish shartnomalari qishloq xo'jaligi boshqarmasida ro'yxatdan o'tmaganini da'vo qildi. Aslida bu da'vo uchun qonuniy asos yo'q. Xususiylashtirishdan avval fermerlar va davlat o'rtasida paxta yetishtirish bo'yicha shartnomalar qishloq xo'jaligi boshqarmasida ro'yxatdan o'tkazilishi kerak edi. Biroq paxta sohasi xususiylashtirilgach, fermerlar bilan davlat emas, xususiy paxta klasterlari yoki kooperatsiyalar shartnoma tuzmoqda. Shunga qaramay, mutasaddilar tadbirkorlik subyektlari o'rtasidagi shartnomalar davlat ro'yxatidan o'tmagan taqdirda ular haqiqiy emasligini ta'kidlab, qishloq xo'jaligi boshqarmasida ro'yxatdan o'tkazishni davom ettirishni talab qilmoqda. Xo'janiyozovning aytishicha, uning hokimlik bilan muammolari 2022-yilning bahorida boshlangan. O'shanda tuman hokimi hech qanday qonuniy huquqsiz qo'shimcha 40 tonna bug'doy yetkazib berishni talab qilgan. Bu qishloqimiz chekka hudud bo'lganligi uchun mana shu yerda
bakça kuruşa bir bel bağlağan edim. Tedbirkar sıfatında özümden bir kışlakımızın halkına, halığa bir nime kaldırış için nam kaldırıp ben şu bu bakçanı teşkilleştiriş için yine bugünkü günde bayağı aykırık kerimde Diyana Ferzana Mubine Yıldızları da namlap bu bakçamızı iş başla verdi. Tuman hakimi Aralık'ta galla nimesi de mevsim peytinde 40 tonla galla artıkça benim için tapşırasan dedi. Ona tapşırış imkaniyeti bulmadı. Bakça salıp durdumuz diyen bilen şu tezkeri bulup aldıdan bakçanı tekşire tekşir kılıp bana işleri toktop kaldı. Hem mecerayan bana şu halete gelip basırış için kreditlerini verdirmedi. Fermer hocalıkına şunun dekildi. Ben şu halet bulup kaldı. Anka Tuman'ı hakimi özüce bir monopoliye teşkil kılıp kudu bir mafya değil iş alıp varıp düşünün de baskınçılık yolları bilen bütün teşkilatlarını güverip tekşirtirip işlerimiz hem çala kaldı. Mene bu ahval yine olsun özü resmi beyanatla bilen çıkadı. Mene bakça kurumu indirtti. Özü toskıllık kıladı bir yandan. Pestenden yukarıdan resmi beyanatla bilen mene bakçanı kurumu indirtti. Makam indirtti. Lakin devlet tamamen devlet şerikçiliği esası dahi kılınan iş kılınadığım olsa şerikten hiç nese verilen yok. Bu neselen hepsini öz kısabımdan kıldım. Şunday kılıp, 2022 yıl 24 noyabrda Hoca Niyazov Xorazm Tekst klasteri bilen paxta yetiştiriş şartnoma majburiyatlarını ketma-ket 3 yıl davomida bajarmagani haqidagi iddiosi asosida sud fermer xo'jaligining yer ijara shartnomasini bekor qildi. Hoca Niyazov Xorazm Tekst klasteri tomonidan belgilangan ishlab chiqarish ko'rsatkichlarini suddan foydalanish imkoniyati yo'qligi sababli bajara olmaganini aytdi. Fermerning aytishicha, xo'jaligidagi suv tanqisligi 2022 yil oktyabr oyida agroinspeksiya tomonidan o'tkazilgan tekshiruvda ham tasdiqlangan va shuning uchun ishlab chiqarish rejasi kamayishi kerak edi. Sud jarayonlaridan bize bu bol banititlerini kayta mutaxassislarni jalb qilib tekshirtirish bo'yicha iltimosnomalar berdik, red qildilar. Sudlarni başka sudlarda görülüşünü iltimosnoma bergenimizde hem red qildilar. Nimagadir sudlar adli tedbirkar tarafından berilip durulgan nimalarni kabul qilmaydi, tedbirkarını tüketish. Xonqa tuman hokimligi fermerni yerdan nomaqbul va ruxsatsiz foydalanganlikda, ya'ni 2022 yilda ruxsatsiz qo'shimcha 7 gektar bug'doy va 6 gektar sholi ekkanlikda ham aybladi. Yerdan nomaqbul va ruxsatsiz foydalanish hokimliklar tomonidan fermerlarga yer ijarasini bekor qilish bilan tahdid qilish orqali bosim o'tkazishning keng tarqalgan sababidir. O'zbekistonda fermer xo'jaliklari mustaqil xo'jalik yurituvchi subyektlar deb hisoblansa-da, taqsimlash tizimi deb ataladigan tizim qonundan ustun bo'lib, fermerlardan o'zi uchun foydali bo'lgan emas, balki davlat xohlaganini yetishtirishni talab qiladi. Shokir Xo'ja Niyozov o'z xo'jaligi va kooperativini saqlab qolish uchun kurashni davom ettirish niyatida va O'zbekiston qonunchiligining ko'rinib turgan buzilishi yuzasidan Oliy sudga shikoyat arizasi kiritgan. 2023 yilning 13 yanvar kuni Fermerlar kengashi bosh prokuraturaga soliq idorasi soliq qarzlarini majburiy undirayotgani munosabati bilan paxta fermerlarining soliq to'lovlarini kechiktirish bo'yicha xat yubordi. Kengash xabariga ko'ra, 30 mingga yaqin fermer, paxta fermerlarining aksariyati 2022 yilda yetishtirgan va topshirgan paxtasi uchun hali to'liq haq olmagan va shu sababli soliqlarni to'lay olmayapti. Ko'plab paxta klasterlari moliyaviy nochorlik bilan kurashayotgan bir paytda davlat tomonidan ajratilayotgan saxovatli subsidiyalarga qaramay, mahalliy hokimiyat organlarining mustaqil kooperativlarni tormor etish harakatlarini tushunish va mantiq chambariga solish qiyin.